alaykum hammaga studiya qarshisida sizlar <laughs> bilan ustozinglar rustam qoriyev hormanglar charchamasdan hamma darslarni yaxshi o'zlashtirib kelyapsizlar degan umiddaman chunki harakat qilyapman darslarni eng sodda usullarda sizlarni o'rganishinlarga oson qilib ya'ni o'tib berishga darsimizni to'qson to'rtinchi ya'ni navbatiga kelamiz ular ham frequency davomi bo'ladi balkim kimlardir bu narsani oldin o'tgan bo'lishidan qat'iy nazar bu narsalar yangi usulda o'rgatiladi ya'ni yangi namunalar bilan harakat qilaman bularni qaytarish qilishgan yani, still yet already bular aksariyat holatlarda bizda present perfect zamonida o'tilgan o'tiladi keling ularni birgalikda ko'rib chiqamiz tayyormi avvalgidek hali ham degan ma'noni berar ekan ular gapda ya'ni sifat yoki fe'l va gapni egasidan keyin kelar ekan misol uchun I had a lot to eat but I'm still hungry. demak men ko'p ovqat yedim lekin hali ham qornim och avvalgidek qornim och i was hungry before and i'm hungry now bu degani men oldin ham och edim va hozir ham ochman yeganimdan keyin ham qornim och Did you sell your car? No, I've still got it. Siz mashinangizni sotib ybordingizmi sotib yubordingizmi yo'q u hali ham menda men unga egalik qilaman do you still live in Bukhara? hali ham buxoroda yashaysizmi no I live in Tashkent now. yo'q men hozir toshkentda yashayman yet hozirgacha degan ma'noni beradi va asosan u inkor gaplarda kelar ekan savollarda ham keladi ularni ko'rib chiqamiz va yet gapda oxirida ko'pincha holatlarda oxirida keladi ya'ni he hasnt come yet an in question savolda esa unda ham oxirida has he come yet u hali kelmadi u keldimi hozirgacha keldimi degan ma'nodagi gap beryapti ko'ryapsizlar bular present perfect zamonida keyingilari yet odatda gap oxirida keladi yana bir qaytaraman where is dildora dildora qayerda she isnt here yet u hali kelmadi She will be here but until now uh, she hasn't come u bu yerda bo'lishi mumkin ya'ni bu bo'ladi keladi kelajakda lekin hozirgacha u kelmadi degan ma'noda gap what are you doing this evening? bugun kechqurun nima qilyapsiz I don't know yet hali bilmayman kechroq bilaman are you ready to go yet ya'ni hozirgacha tayyormisiz hozirgacha tayyormisiz degan gap not yet hali tayyor emasman Wait a moment ozgina kutib turing. I'll be ready, ready but I'm not ready at the moment. man tayyor bo'laman lekin hozirgi paytda men tayyor emasman have you finished it with the newspaper yet? yougazeta o'qib bo'ldingizmi gazetangizni o'qishni tugatdingizmi degan de gap bu yerda no I am still i'm still reading it men hali ham o'qiyapman yet bilan stilni solishtiramiz she hasnt gone yet u hali ketmadi she's still here demak u hali ham bu yerda i haven't finished eating yet men hali yeyishni tugatmadim I'm still eating. bu degani men hali ham ovqat tanavvul qilyapman degani demak already u ham present perfect zamonda keladi <coughs> va u asosan gapni egasidan kelgan yordamchi fe'llardan keyin va asosiy fe'llardan oldin bo'ladi <coughs> demak arriving? soat nechida ulug'bek kelyapti He is already here. u allaqachon bu yerda ya'ni earlier than we expected. biz kutgandan ko'ra vaqtliroq rock. allaqachon kutilgandan ko'ra oldinroq ho'p keyingisi Men senga nima sodir bo'lganini aytib bermoqchiman That's not necessary. kerak emas man allaqachon bu narsani bilaman Keyingisi Seven Seven doesn't want to go to go cinema. kinoga borishni xohlamaydi. She has already seen the film. Chunki u kinoni allaqachon ko'rib bo'lgan bir xil paytda Uh, kino qiziqarli bo'lsa uni qayta qayta ko'rishni xohlaysiz lekin u zerikarli bo'lsa uni man allaqachon ko'rib bo'lganman rahmat degan javob berasiz right questions endi harakat qilamiz bu yerda o'zimiz savol tuzishga misol uchun you and Siu are going out together siz bilan syu tashqariga ko'chaga chiqyapsiz aylanishga you are waiting her to get ready siz uni tayyor bo'lishini kutyapsiz perhaps she is ready now <coughs> balkim u tayyor bo'lgan shuning uchun siz unga savol berishingiz kerak are you ready yet deb demak siz tayyormisiz hozirgacha tayyormisiz degan gap Savolda esingizda bo'lsa yet işte xuddi shu gaplarni harakat qilamiz o'zimiz tuzib chiqishga savollarni ya'ni you are ready for Nozima to arrive, siz nozmani kelishini kutyapsiz she wasn't here minutes ago u minutlar oldin qanchadir daqiqalar oldin bu yerda emas edi lekin balkim ular hozir u hozir bu yerda bo'lishi mumkin demak siz kimdandir so'raysiz nozimani bu yerdaligini keyingisi few days ago you spoke to tom qanchadir kunlar oldin siz tom bilan gaplashibsiz he he wasn't sure where to go on holiday lekin u qayerga dam olishga borishi haqida noma'lum edi qayerqa borishi u amin emas edi qayerqa borishi haqida balkim u hozir qaror qildi he has decided now endi siz unga savol berishingiz kerak yet qo'shimchalari bilan 1 daqiqa vaqt tushungan bo'lsang tez yozamiz va javoblarni birgalikda tekshirib olamiz yaxshi kelinglar javoblarni birgalikda tekshiramiz now let's check the answers together you and me you and me all right is Nozima here yet nozima bu yerdami or has Nozima arrived or come yet degan savolni bersangiz bo'ladi uchinchisiga esa have you decided where to go yet qaror qildingizmi qayerga borishni hozirgacha yoki do you know where you are going yet qayerga ketishingni qayerga ketmoqchi bo'lishingni bildingmi hozirgacha degan savolni bersangiz bo'ladi ular hammasi ahamiyat bergan bo'lsangiz yet qo'shimchalari bilan kelgan albatta demak bugungi o'tgan darsimiz hozirgacha o'tgan darsimiz qaytarishlar bo'ldi ozgina refresh qilib oldi ya'ni miyalarimizni ochib oldi harakat qilamiz va umid qilamiz bundanda yaxshi qilib oldingi o'tgan old hamma darslarimizni xuddi shunday usulda o'tib ko'proq endi so'zlashuvda va yozuvda uh, aktivroq bo'lishimizni tushunarli chunki teri o'tganimizdan keyin har doim uni ki, yozib kimgadir o'qitsa o'rgatsa u esimizda qoladi shaxsan man ustoz sifatida xuddi shunday qilib aqlimni charxlayman demak agar rozi bo'lsanglar ya'ni feebaklarda o'zinglarni fikringlarni mulohazanglarni izohlarda qoldirasizlar va ko'proq insonlarga ulashishga harakat qilamiz va hali sabskrib qilmagan bo'lsanglar a'zo bo'lmagan bo'lsanglar subscribe tugmachasi bor yoki подписаться tugmachasi bor a'zo bo'linglar zero yangi darslar ielts darslari bundan keyin sit jma darslari ham harakat qilamiz rejamizda yo'q emas demak rejamizda bor bular eng sifatli darslar sizlar uchun harakat qilamiz berishga faqat biz bilan birga bo'lib ko'proq o'rganishga ishtiyoqinglar baland bo'lib uh, kommentariyada izohlar yozsanglar o'rgansanglar shuni o'zi kifoya bo'ladi like tugmachasi take care see you next class bye bye